Birlamchi mashina deysizmi, ikkilamchi mashina deysizmi yoki yangi avtosalondanmi? Farqisi yo'q. Secret Avto jamoasi sizlar uchun xohlagan avtomobilingizni qilib beradi. BYD avtomobillarini boshlang'ich 25% to'lab avtokredit asosida yoki naqd pul xohlasangiz, o'zaro kelishuv asosida xarid qilishingiz mumkin. Xohlasangiz Hyundai avtomobillarini naqd pul, kredit, lizing, рассрочка orqali yokida o'zaro kelishuv asosida xarid qilishingiz mumkin. Yokida ikkilamchi avtomobillarni naqd pul yoki nasiya savdo asosida xarid qilishingiz mumkin. Bizning manzil Andijon shahar, Amir Temur shoh ko'chasi, 11-uy, mo'ljal Muhammad Yusuf maktabining ro'parasida. Batafsil ma'lumot olish uchun quyidagi raqamlarga aloqaga chiqishingiz mumkin. Aytgancha, o'zingizni eski minib turgan avtomobilingiz bo'lsa, uni olib kelsangiz, trading dasturimiz orqali yangilab ham beramiz. Ushbu videoda mashina olmoqchi bo'lgan tanishingizga jo'natib qo'ying, foydali bo'ladi.